Salom dostlar, Texnobaza kanaliga xush kelibsiz. Dostlar, telefoningizning zaryadi 10% yoki undan kam qoldimi? Hech ham xavotir olmang. Biz bugungi video darsligimizda 2 minut ichida telefoningizning zaryadini 5%dan 100% qilishni o'rganamiz. Dostlar, kanalim rivoji uchun sizsangizni qo'shgan holatda videoga like, kanalga esa obuna bo'lishni unutmang. Demak, biz video darsligimizni boshladik. Salom do'stlar. Demak, video darsligimizni boshlaymiz. Bugungi video darsligimiz boya aytganimizdek zaryadimizni 2 minut ichida 100% qilish. Ya'ni hozir zaryadimizni ko'ramiz. Telefon bu Android foydalanuvchilari ko'pchiligi bilmasa kerak bu sirni. Bizning zaryadimiz 19%. Mana 19% ko'rsatyapti. Endi biz birinchi nastroyka bo'limiga kiramiz. Nastroyka bo'limiga kirib, teparoq qilib, oxirgisi parametr razrabochka bo'limiga kiramiz. Va yana teparoq qilib, demonstrantsni rejim. Shunga bir marta bosamiz. Mana endi yana zaryadimizni bir tekshirib olamiz. Mana 19%. Endi ikkita galochka bor, shuni yoqib qo'yamiz. Mana. Ikkinchisini ham yoqamiz. 9%. Mana yoqdim. Mana do'stlar, bizning zaryadimiz 100% ni ko'rsatyapti. Muhammad Android foydalanuvchilariga ish beradi. Mana o'chirdim 9%, yoqdim yana 100%. Do'stlar, bu albatta ish beradi. Agar video rolik yoqqan bo'lsa, like bosinglar, Texnobaza kanaliga obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ying. Videonga qo'llab-quvvatlash uchun like ham bosib qo'ying. Kommentariyada fikrlaringiz